حبيبتان إلا الرحمن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم عزيزلر، تصدق يا رسول الله صلى الله عليه وسلم تركم صحبتلرمز نقلب الله قادر قلغانچا رسولمز عليه السلامنين حياتلردن بعض البرچلرن ورغنگن بولدك. Bugun endi azizlar, ko'zimizda yosh bilan, qalbimizda mahzunlik bilan, vujudimiz titragan holda Rafiqul A'lo sari rasulimizning bu dunyodan bizlarni tashlab ketishlarigacha yetib keldik. Shunday ekan, bugun siz azizlar bilan rasulimiz alayhi salatu vasallamdan judo bo'lish tarixini o'rganamiz. U zotga salovat va salomlar aytib, u zot bilan go'yoki xayrlashgandek bo'lamiz. İslam daveti mükemmelleşip, vaziyetini üstüden Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam tola hükümrallikini uz kuliga olgeç, Peygamberimiz aleyhissalatü vesselamın vücutlarından hayat hamda tiriklik bilen vidalaşu bilgileri zahir bula başladı. Bu halat uzatının songi sözleri bazı kiliyetken işlerinden yakkal korunup durardı. Hicri 10. yılı Ramazan ayında 20 gün etikafka oturdular. Odatlar bo'yicha har yili faqat 10 kun e'tikofda o'tirar edilar. Ammo bu yili 20 kun o'tirdilar. Mana shu yili Qur'onni Jabroil alayhissalomdan 2 marotaba o'tkazib oldilar. Har doim 1 marta xatm qilardilar, 2 marta o'tkazdilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hijriy 11-yilning safar oyi boshlarida Uhud maydoniga bordilar. Tiriklar va hayotdan ko'z yumganlar bilan vidolashuvchi kishidek shahidlar haqqiga duo qildilar. Uhuddagilarga qarab duo qilib, ularning haqlarida o'sha joyda iliq gaplarni gapirdilar. So'ng masjidga qaytib keldilar. Masjidga qaytib kelib, minbarga chiqdilar va ularga qarab ma'uza qilar ekan, sahobalarga qarab shunday dedilar: "Men sizlardan oldin borib turaman va men sizlarga guvohdirman. Qasam ichib aytamanki, men hozir hovuzimga qarab turibman, ya'ni hovuz Kavsarimga qarab turibman. Menga yer xazinalarini kaliti ato etildi. Qasamki, mendan keyin sizlarni mushrik bo'lib ketishingizdan qo'rqmayman, balki o'sha yer xazinalarini deb talashib tortishingizdan qo'rqaman", dedilar. Shu kunlari yarim tunda Baqi qabristoniga bordilar. U yerda yotganlarga istig'for aytdilar va ularga qarab "Assalomu alaykum ey ahli qubur, sizlar duch kelgan narsalar kelajakdagi insonlar ro'paro keladigan narsalarning ichida eng yengili, qorong'u tun zulmati kabi endi fitnalar biri ikkinchisini quvib kelmoqda. Keyingisi avvalgisidan yomonroq", dedilar. Va qabr ahliga qarab "Bardam bo'linglar. Albatta biz ham sizlarni ortingizdan yetib oluvchimiz", dedilar. Bu holat Rasulimiz alayhissalotu vasallamni go'yoki bu dunyodan ketishga taraddud ko'rishlari edi. Hijriy 11-yil safar oyining 28-chi kunida, dushanba kuni, Rasulimiz alayhissalotu vasallam Baqi qabristoni yonida bir janozada ishtirok etdilar. Janozadan qaytib kelayotganlarida birdan boshlariga qattiq og'riq kirib ketdi. Istimalari ko'tarilib ketdi. Istimalar shu qadar ko'tarildiki, ustiga bog'lab qo'ygan matoni ustidan ham bilinib turardi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam bemorliklari boshlangan kundan boshlab shu kundan 11 kun odamlarga imom bo'lib namoz o'qib berdilar. Kasalligi esa hammasi bo'lib 13 yoki 14 kun davom etdi. Boshlari og'rib uyga kirib bordilar. Kirsalar Oyisha onamiz "Voy boshim" deb o'tirgan ekanlar, o'zlarini boshini og'rib turganini ko'rdilarda "Sen emas, meniki voy boshim", dedilar. "Meni boshim qattiq og'riyapti", dedilar. Shunda "Sizni ham boshingiz og'riydimi ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam?" deb so'radilar Oyisha onamiz. Aytdilarki, odatda payg'ambarlar hamma narsada boshqalarga nisbatan ko'proq bo'ladi, dedilar. "Ikki marta qattiqroq og'riydilar, og'risa ham", dedilar. Haqiqatda payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning boshlari qattiq og'riyotgan edilar.
Oyisha onamizga qarab, og'risang, Allohdan so'ra, men hayotligimda olamdan o'tib olsang, seni janozangni o'zim o'qigan bo'lardim dedilar. Oyisha onamiz bir oz bu gapga xafa bo'ldilar. Ha, mendan keyin boshqalar ayollar bilan qolasizlar dedilar. Rasulimiz esa mayingina tabassum qilib kulib qo'ydilar. Haqiqatda Rasulimiz alayhisolatu vasallam o'zlarini janoza o'qishligidan, u zotni qabrga qo'yishligidan ortiqroq baxt yo'qligini keyinchalik Oyisha onamiz tushungan edilar. Shunday qilib kasallik avj ola boshladi. Rasulimizning so'nggi haftasi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning betobliklari ancha og'irlashib qoldi. O'sha paytda ham ayollarning uylariga birma-bir borar haqqini ado qilar edi. Maymuna onamizning uylariga kelganida qayta-qayta so'radilar. Kasallar ancha kuchayib ketganida onalarimizga qarab, "Ertaga kimni uyida bo'laman o'zi?" dedilar. Hadi bu gapni so'raganlardan keyin barcha onalarimiz birlashib, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, qaysi uyda turishni xohlasalar, shu uyni ixtiyor qilsinlar," dedi. Payg'ambarimiz alayhisalom, "Unday bo'lsa meni Oyisha oldiga olib borib qo'yinglar," dedilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam umrini so'nggi kunlari suyuklik ayollari Oyisha onamizning uylarida o'tkazdilar. Maymuna onamizning uylaridan Fazl ibn Abbos radhiyallohu anhu va Ali ibn Abi Talib radhiyallohu anhu ning yelkalariga osilgan holda basur yurib Oyisha onamizning uylariga bordilar. Sahobalar aytadilarki, Rasulimiz alayhisolatu vasallam Fazl bilan Hazreti Ali'nin yelkasiga qo'llarini qo'yib ketayotganda oyoqlarini yurib emas, oyoqlari bilan go'yo yer chizib osilib Oyisha onamizning uyiga kirib bordilar. Oyisha onamizning oldilariga kirganlaridan keyin yotib qoldilar. Oyisha onamiz to'xtamasdan Falaq va Nos surasini o'qir va Rasulimiz alayhisolatu vasallam o'rgatgan duolarni o'qib, go'yoki mani qo'limdan sizning qo'lingizni o'zi tabarruk deganlaridek Rasulimizning qo'llariga dam solar va bu bilan Rasulimizning tanalarini surkab qo'yardilar. Dunyodan o'tishlaridan 5 kun oldin, chorshanba kuni, dardlari kuchaydi. Badanlardagi isitma haroratini balandligi, og'riqni zo'ridan hatto Rasulimiz alayhi salom xushidan ketib qoldilar. O'zlariga kelgach, "Menga 7 quduqdan suv olib kelinglar," dedi. 7tadan 7 xil quduqdan nechta suv olib kelishni buyurdi. Nega bunday qildilar, o'zlari bilardilar. 7 suvni olib keldilar va o'sha 7 suvni og'zini berkitgan olib kelgan holatida tog'ariga chiqib turdilar. Oyisha onamiz ustidan quydilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni ustidan to'xtamay quydilar. Oxiri bo'ldi, bas degunga qadar quyib turdilar. U zotni bir tog'ariga o'tkazib qo'yishdi. Shunda ustilariga quyib bo'lganlardan keyin Payg'ambarimiz alayhisolam bir oz yengil tortdilar. Yelkalarini bir choyshab bilan o'ragan va boshlariga yog'li mato bilan bog'langan latani bog'lab masjidga bordilar. Masjid tomon kirdilar, minbarga o'tdilar. Bu oxirgi marta minbarga o'tirishlari edilar. Sahobalarga qarab, "Yaqinroq kelinglar. Sizlarga aytib qo'yadigan gaplarim bor," dedilar. Hamma sahobalar duv etib Rasulimiz alayhisolatu vasallamning oldilariga keldilar. Ularga qarab, "Mening qabrimni ibodat qilinadigan butga aylantirib olmanglar," dedilar. Sahobalarning ko'ziga yosh kela boshladi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ularga qarab vasiyat qildilar. Ajib so'zlarni gapirdilar. So'ngra sahobalarga qarab, "Endi azizlarim, kimni orqasiga men birortasiga darra urib qo'ygan bo'lsam, aziyat yetkizgan bo'lsam, mana orqamga urib olsin, qasosini olsin. Kimni haqoratlab obro'sini to'kkan bo'lsam, mana meni ham obro'yimni to'kib o'chini olsin. Kimdan dunyo qarzim bo'lsa, mendan qarzini olsin," dedilar. Sahobalardan bu gapni eshitganlardan keyin Payg'ambarimiz alayhisolam yana qaytarib aytdilarki, "Agar kimda meni haqqi bo'lsa, u haqni so'ragan odam sizlarning ichingizda eng yaxshi odam bo'ladi," dedilar. Bir sahoba o'rinlaridan turib, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, sizda mana 3 dirham haqqim bor," dedilar. Payg'ambarimiz alayhisolam, "Ey Fazl, tezda 3 dirham bering," dedilar. Sahobalar u kishiga qarab, "Qanday bo'ldi axir? Sen Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan 3 dirham so'rading-a?" deyodilar. "Eshitmadinglarmi? Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam kim shu ishni qilsa, sizlarning eng menga yaxshilik qilganinglar, eng yaxshilar bo'lasizlar," dedi-ku. "Men shuning uchun buni qildim," dedilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam yana qaytib ulardan so'radilar. "Biror bir kishiga azor berib qo'ygan bo'lsam, biror bir kishini menda qasdi bo'lsa olsin," dedilar. "Qiyomatga qolmasin," dedilar. Shu payt sahobalar ichida Ukkosh ibn Muhsin degan bir sahoba bo'lardilar.
bu sahaba aşireyi mübaşşaradan tiriklik mahalde cennetiliğini haberi verilgen sahabalardan biri. Urullardan turdiler de ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dediler. Bir neçe maratıba soragenimiz üçünü oturalmastan turdum. Kaysadır bir cengde edik. Siz kastan mı ya ki na kastan mı bilmiyim ben. Meni belimge birmastan kamçı urup yuborgansız dedi. Bana şu mana hakkım var dedi. Peygamberimiz aleyhisselam elbette ben kastan kılmıyım ben adaşık kılgen durmanı kuaşa dediler. Şöyle çakırdılar da ki dediler. Bana belim senge muntazır. Kastini al dedi. Sahabalar hammaları hayratlanıp gittiler. Bu kandeyi gap dediler. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh ve başka sahabalar ey ukaşa ahir Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam ne uğrasan mı dediler. Mana belim ne uğur. Mana canım senge fida bulsun degen dediler. Peygamberimiz aleyhissalam hammalarına sizler aralaşmayınlar. Oturunlar canınızı dedi. Ki ukaşa kastini al dedi. Ukaşa geldi. Kuleke kamçını aldı. Sahabalarda nefesleri tıkılıp bolgan. Hammalar hayran. Nahat ki bütün alamlarga rahmat bolgan zatı bağ barakatını belige hazır kamçı urulsa. Nahat ukkaşı şünçelikke barsa. Hamma hayran. Resulümüz aleyhissalatü vesselam'da aldılarga kilgen ukkaşa radıyallahu anhu Peygamberimiz aleyhissalamge karab. Ya Resulallah minbar uzur sorayman. Siz beni urganingizde tanam yalangaç idi. Siz ise köyleğiniz bilen durup siz üstünüzdeki çay şapınızını açın dediler. Peygamberimiz aleyhisselam şundey mi dediler. Mana deyip tanasını açtılar. Urgin indi dedi. Şu payet ukaşa kamçısını yerge taşladı da çökke düşüp Resulümüzün bellerine yüzlerini tekizip öptü. Yüzlerini sürkep yıkıladılar. Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem ota anam sizge fidda bulsun. Sizni urgani kim cüret kılardı? Sizni tanangizge bana tanam tekip kalsın. Ve bu men üçün kıyamette rahat bulsun dedim. Deyip yığla bir bardılar. Bu Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam bilen en ahir gümette kuruşuşu, vidalaşışı ve ahir gümette bu zatının mübarek tanesige onun yüzlerini tekişi idi. Sahabelerin gözlerine yaş geldi. Ukkaşa ise bana şu işi bilen özüge yine bir kere cenneti ikerliğini nişanısını hulku bilen kursettiler. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam sahabelerge vasiyet kıldılar. Ularge karab sizlerine ansallarge yakşılığı kılışge büyüreyim. Çünkü ular benim en yakın ve sırdas kişilerimdir. Ular o zimmelerdeki vazifelerini tükis ada ettiler. Şimdi aladigan mukafatları kaldı. Şundey iken ulardan yakşılığı kılıçları tamamen aşıkınlar. Yamanlığı kılıçlarını keçirinler dediler. Yine bir rivayette Peygamberimiz aleyhisselam ularge karab adamlar kubeyediler. Ansariler ise kemeyedi. Hatta taamının tüzüge okşap kem bulup kaladılar. Kim ki buroge fayda ya ki zarar yetkeze aladigan vazifege tayillense ularının yakşılır tamam aşıksın ve yamanlarını keçirsin dediler. Kekin bir gep aydılar. Sahabalarge karab Allah bir bendesige istegençe dünya nazı nimetlerden ata etti. Ya ki onu alışlığını buyurdu. Ya ki özünün huzurudaki nersesini, cennetini, özünün didarını, ihtiyarını verdi. Ben de Allah'ın huzurudaki nersesini tanladı dediler. Ebu Sa'id Hudri radıyallahu anh'u aytadı. Sahabeler şunda kursağım olup turganda Ebu Bekir Sıddık yığılıp ata anam sizge fida bolsun ya Resulallah de yubardılar. Sahabeler hayran olup nege ondaydı yapsız ya Ebu Bekir Sıddık dediler. Ahir Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam bir adamge İstegençe dünya nazı nimetlerden ata etti. Ya ki onu alışlığını buyurdu. Ya ki özünün huzurudaki nersesini, cennetini, özünün didarını, ihtiyarını verdi. Ben de Allah'ın huzurudaki nersesini tanladı. Diyebdi ki o degenlerde Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'u yığılıp durup bu Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'ın özleri ku dediler. Demek Resulümüz aleyhissalatü vesselam bizini taşlayıp keçişliğini ihtiyar kılıptılar. Düşünme yapsızlar mı dediler. Bu ise Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'ın sahabeler içi de en alimi ikelligiden nişanı idi. Şunun için Resulümüz aleyhissalatü vesselam şundan sonra sahabelerge karab elbette adamlar içi de menge Ebu Bekir'den kure hamrahli kılıçta ve mal mülkünü sarıflaşta merhametli rah bölgen birar kişi yok dediler. Eğer men Rabbimden başkasını halil yani yakın dost kılgenimde idi elbette Ebu Bekir'ni halil kılgen bular idim dediler. Lekin İslam'daki braderlik ve mihir muhabbet afzaldır.
Uşu masjidge tutaş barca eşikler berkitili bir borulsun. Magaram Abu Bakırni eşigi yine açık kalsın. Çünkü men onun eşigiden nur çıkıp durganını kör yapman dediler. Törtün çıkın. Yani Resulümüz Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatlarından tur gün aldın. Payşembe günü idi. Dertleri yine ağırlaşıp kaldı. Şu halde bolsalar ham kelinler men sizlerge bir nesillerini yazıp veremen. Şundan sonra sizler asla adaşmayın sizler dedi. Huzatın huzurlarında bir nişte kişiler cümleden Umar ibn al-Hattab radiyallahu anh huhan bardılar. Hazreti Umar Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'ın dertleri zoraydı. Hat yazış huzatke ağırlık kıladı dediler. Huzatke karab bizde Allah'ın kitabı var. Şunun özü kifaya kıladı dediler. Şunda üyedeki turganlar tartışıp kaldı. Bazı birileri kağız apkelemiz dediler. Bazı birileri kağız keltirmeylik dediler. Hazreti Umar tamam bo'lganlar bo'ldi. Payg'ambarimiz alayhisalom bu ixtilofdan xafa bo'ldilar-da ularni hujrani tark qilishlarini so'radilar. Chunki payg'ambarimiz alayhisalomning eng yomon ko'rgan narsalari ixtilof qilishlik edi. Shu kuni payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning dardlari og'ir bo'lishiga qaramay, to'shu kun, ya'ni vafot etishlaridan 4 kun oldin payshanba kunigacha barcha namozlarni o'zlari imom bo'lib o'qib berdilar. O'sha kuni shom namozini ham o'zlari o'qib berib Unda Zam suraga Mursalat surasini qiroat qilib berdilar. Ammo xufton paytiga borib, dardlari zo'rayib ketdi. Masjidga ham chiqa olmadilar. Oyisha onamizga qarab, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam, odamlar namozni o'qidilarmi Oyisha dedilar. Oyisha onamiz, "Yo'q, ya Rasululloh, ular sizni kutishmoqda" dedilar. Unda bir idish suv olib beringlar dedilar. Bir suv olib kelindilar, ustidan quydirib g'usl qildilar. Keyin o'rinlaridan turib yotib, qushlardan ketib qoldilar. O'zlariga yana kelib, "Ey Oyisha, odamlar namoz o'qidilarmi?" deb so'radi. "Yo'q, ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlarini kutyaptilar" dedi. "Menga suv olib kelinglar" dedilar. Yana ustiga suv quydirdilar. Yana turganidilar. Yana xushidan ketib qoldilar. Yana o'zlariga kelib, "Oyisha, odamlar namoz o'qib bo'lishdimi?" dedilar. Oyisha onamiz yig'lab yuborib, "Ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, ular sizni kutmoqdalar" dedilar. Yana suv quydilar. Üçüncü marta shunday bo'lganidan keyin yotib qoldilar-da aytinglar, Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu odamlarga imomlik qilib bersin dedilar. Shu kundan e'tiboran Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu 17 namozga imomlik qildilar. Oyisha onamiz bu gapni eshitib, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga kelib, "Ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, otam Abu Bakrni o'rniga boshqasini o'tkazaylik. Otam Abu Bakr Siddiq juda ham ko'ngillari nozik odam. Mehrobda sizni oldingizga o'tganda yig'lab ovozlari chiqmay qoladi" deb otalarini ehtiyot qildilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu imomlikka o'tsinlar dedilar. 3 marta qaytarsa ham 3 marta Oyisha onamiz iltimos qilib turdilar. Rasulimiz alayhisolatu vasallam ularga qarab, "Sizlar xuddi Yusuf alayhisalom qissasidagi ayollarga o'xshaysizlar" dedilar. Abu Bakrga aytinglar, odamlarga imom bo'lib namoz o'qisin dedilar. Bu gapdan keyin chora qolmadi. Shundan keyin Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuga amr qilindi. U zot imomlikka o'tdilar. Bazo'r o'tdilar. Oyisha onamiz to'g'ri aytgan edilar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu mihrobga borar ekanlar, Rasulimiz alayhisolatu vasallamning o'rniga imomlikka o'tayotganda yig'laganlardan ovozlari tiqilib qoldilar. Vafotlardan 3 kun oldin payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam sahobalarga, azizlarga ba'zi vasiyatlarni qilar ekan, ularga qarab, "Ogoh bo'linglar, har biringiz Allohga yaxshi gumon qilgan holda vafot etinglar" degan gaplarni gapirdilar. Vafotlardan 2 kun oldin, shanba kuni payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam biroz o'zlariga keldilar va 2 kishining yordami bilan peshin namoziga chiqdilar. Bu payt Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu sahobalarga imom bo'lib namoz o'qiyotgan edi. Ular Rasulimiz alayhisolatu vasallamni ko'rib, ortga chekinmoqchi bo'lganida Rasulimiz alayhisolam "O'rningda tur" deb qo'llar bilan mundoq ishora qilib qo'ydilar. "Meni uning yoniga o'tkazinglar" dedilar. U zotni Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuni chap tomoniga o'tkazdilar va payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam namoz o'qiy boshladilar. Abu Bakr radhiyallohu anhu ixtido qilib odamlarga u zotni takbirlarini eshittirib turdilar. Vafotlaridan bir kun oldin, yakshanba kuni Rasulimiz alayhisolatu vasallam o'zining qullarini ozod qildilar. Oyisha onamizga chaqirib, "Bisotimizda qancha pul bor?" dedilar. "6 yoki 7 dinar pullarimiz bor" dedilar. "Musulmonlarga sadaqa qiling" dedilar.
uydagi hamma narsalarni hadiya qiling dedilar. O'sha kuni tunda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Oyisha onamizga fonusga quygani yog'i yo'qligidan bir ayolnikidan ozroq chirog'imizga yog' quyib berib tursin deb so'rashlikni buyurdilar. O'sha kuni Rasulimiz alayhisolatu vasallam oilalarini ovqat bilan ta'minlab turishlik uchun bir yahudiyga 30 so arpa evaziga o'zlarini sovutlarini garovga bergan edilar. Dushanba kuni odamlar bomdat namozda turgan edilar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu imom bo'lib namoz o'qiyotgan edi. Shu payt payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Oyisha onamizning hujrasidagi pardani ochib qaradilar. Sahobalar saf tortib turibdilar. Rasulimiz alayhisolatu vasallam bazo'r hujra oldiga kelib pardani ochib shundoq qaradilar. Sahobalarni saf tortib namoz o'qib turganini ko'rib, ularga qarab tabassum qildilar, jilmaydilar, go'yoki ular bilan xayrlashdilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan chiqqan nur, o'z zotining muborak muattar hidlari, o'z zotining tabassumini musulmonlar hammalari sezib turdilar. Hatto ba'zi birlari namozlarini buzib yuborib, Rasulimiz alayhisolatu vasallamning namozga chiqmoqchi bo'lishliklarini xohladilar. Lekin Rasulimiz alayhisolam ularga namozingizni davom ettiringlar deb ishora qildilar. Pardani tushirdilar. Azizlar, bu parda sahobalar bilan xayrlashish pardasi edi. Eng oxirgi marta qaralgan nigoh edi. Eng oxirgi marta sahobalarga tushgan nur edi. Pardani yopdilar-da uylariga kirib ketdilar. Shundan so'ng payg'ambarimiz alayhisalom keyingi namoz vaqtiga yetmadilar. Choshgoh vaqti edi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Fatima onamizni chaqirtirdilar. Uni quloqiga bir nimalar deganidilar. Fatima onamiz yig'lab yubordilar. Keyin yana chaqirib quloqlariga yana bir narsa deganidilar. Bu safar u zot xursand bo'lib ketdilar. Oyisha onamiz aytadilarki, biz keyinchalik Fatima radhiyallohu anhodan nega shunday bo'lgan edi deb so'raganimizda, u zot va barakat menga kelib, kasalligi sabab vafot etishlarini aytganda men yig'ladim. Keyin quloqimga, qizim, yig'lamagin. Ahli oilalarim ichida birinchi bo'lib men sen bilan ko'rishaman deganlardan keyin xursand bo'lib kuldim dedilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Fatima onamizga butun olam ayollarining sayyidasi ekanidagi xush xabarni ham aytdilar. Fatima radhiyallohu anha Rasulimiz alayhisolatu vasallamning boshlaridan o'tkazayotgan dardni qattiqligini ko'rib yig'lab yubordilar. Otajon, dard alamlarda qoldingiz, og'riyapsizmi dedilar. Alam tortyapsizmi dedilar. Payg'ambarimiz alayhisalom qizim bugundan keyin otangga bunday dard tortishlar bo'lmaydi dedilar. So'ngra Fatima onamizga iltimos qilib nabiralari Hasan va Husaynni chaqirtirib keldilar. Ularni bag'rlariga bosib o'pdilar. Ularga asta vasiyat qildilar. Doimo yaxshilik qilishlikka buyurdilar. Boshqa ayollarni ham chaqirdilar. Ularga pandu nasihat qildilar. Ular bilan xayrlashdilar. Og'riq tobora kuchayib borardi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Haybarda ovqatga qo'shilgan zaharni yegan ta'sirini sezib turardilar. Hatto u zot ey Oyisha Haybarda yegan taomga qo'shilgan zahar alamini hozirgacha tortyapman deb qo'yardilar. Yuzlariga yo'l-yo'l yopinchiqlarini tashlab olgan edilar. Nafaslari bo'g'ilib ketsa, yuzlarini ochar va mana shu holda turib ham oxirgi so'zlari va vasiyatlarini bayon etardilar. Odamlarga aytinglar namozga ehtiyot bo'lsinlar, namozni mahkam bo'lsinlar, qo'l ostidagilarga rioya qilsinlar deb vasiyat qilardilar. Shu payt payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam endi o'zlari bilan o'zlari ovora bo'lib qoldilar. Oyisha onamiz u zotning boshlarini quchog'iga oldi. Oyisha onamiz aytadilarki, Allohning menga ato etgan in'omi bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning mening uyimda, mening kunimda va mening bag'rimda jon berganlaridir dedilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'sha holatda yotganlarida Abdurrahmon, ya'ni Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu o'g'illari kirdilar. Uning qo'lida misvak bor edi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam misvakka qarab turganlarini ko'rib Oyisha onamiz, "Ya Rasululloh, misvak qilasizmi?" dedilar. Rasululloh boshlari bilan "Ha" deb ishora qildilar. Misvakni olib beruvdilar, qattiq ekan. Rasulimiz alayhisolatu vasallamda misvakka bo'lgan ishqlarini ko'rgan Oyisha onamiz, "Tishimda yumshatib beraymi?" dedilar. Ha dedilar. Oyisha onamiz misvaklarini olib og'izlarida yumshatib berdilar. Va oxirgi marta Oyisha onamizning so'laklari bilan Rasulimiz alayhisolatu vasallamning so'laklari qo'shilib ketgan edi.
Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam şu halette yatarken La ilahe illallah albatta ölümünün talvasası bar, ölümünün sakaratı bar deyip koyardılar. Musvak kılganlardan sonra kolları ya ki barmaklarını kotarar, kuzlarını şifke karatar ve lablar kımırlay boşlardılar. Şu halette ham Ayşe anamızı vasiyat kılardılar. Bismillahirrahmanirrahim. Resulümüz aleyhissalatü vesselam'ın bu dünyadan ketişleri ümmetinin yetim kılıç haletlerine ham yetip geldik. Azizler, şahsen men üçün kança kança muizeler, kança kança hutbeler kılgen bulsam da en ağır hutbe, en ağır muize Resulümüz aleyhissalatü vesselam'ın can berişlerine aytış. Bana şu haletini ifade kılar ekenimiz, Resulümüz aleyhissalatü vesselam'a bo'lgan muhabbetimiz yine de ziyade bo'lishligini Allah'tan sorab, en ahirgi nefesleri, en ahirgi hayatlarını sizlere izhar kılaman. Resulümüz aleyhissalatü vesselam Ayşe anamızın köksilerine başını koyup yatıptılar. Ahirgi madde misvak kıldılar. Muattarlandılar, xushbo'ylandilar, Allohning huzuriga misvak qilgan holatda borishlikni ixtiyor qildilar. Qandaygan pokiza zota, qandaygan ozoda zot Allohning huzuriga dunyodan jon berishdan oldin ham muattarlanib boradigan zot. Allohim, mana shunday zotga bizni ummat qilganing uchun o'zingga shukronalarimiz bo'lsin. Rasulimiz alayhisolatu vasallam misvak qilib bo'ldilar. Yana qiynalar, jonlari og'rir edi. Ba'zan shu darajada bo'lardiki, qo'llarini suvga tiqib, idishga olingan suvda yuzlarini artar. Oyisha jon berishni talvasasi bo'ladi, uni aziyati bo'ladi. Jon berish qiyin deb qo'yardilar. Oyisha onamiz esa Rasulimiz alayhisolatu vasallamning mahkam bag'rlariga bosib, boshlarini silab turardilar. Onajon, ey Oyisha onamiz, qandaygan jasoratlik ayolsiz, qandaygan quvvatlik ayolsizki Rasulimiz alayhissalotu vassalamni Azroil alayhissalom ruhini olayotganda qarab turishlikdek jasoratga ham ega bo'lgan biz ummatning onasi siz Oishai Siddiqadan Allohning o'zi rozi bo'lsin. Mana shu holatda Rasulimiz alayhissalotu vassalamning oldilariga Usoma ibn Zayd kirib keldilar. Yoshlik chog'larida xuddi o'z nabirasidek ko'rgan bu sahoba yoshi o'smir yoshiga yetgan. Go'daklik chog'ida Rasulimiz alayhissalotu vasallam erkalatgan va eng suyuklik sahobalaridan o'zining qulini o'g'li bo'lishiga qaramasdan go'yo nabirasidek yaxshi ko'rardilar. Mana shu sahoba oxirgi marta Rasulimiz alayhissalotu vasallamni oldilariga kirib keldilar. Kirsalar Oyisha onamizning yelkalariga, ko'ksilariga boshini qo'yib yotar, og'ir og'ir nafas olardilar. Usoma salom berib, ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar. Qarangki azizlar, hali hech kim birortasi qola olmagan narsani so'radilar. Eng oxirida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bu dunyodan tashlab ketayotganlarida, dunyodan o'tayotganlarida Usomani so'ragan narsasini qarang, ya Rasululloh, menga duo qiling dedilar. Peygamberimiz aleyhisselam Usama'nı yaxşı körgenliği üçün sözlerini kaytarolmadılar. Dua kılıçlıkken madarları bulmadı. Kullarını asmanga kütarıp yukarı kılıp işare kıldılar. Ayşe anamız, seni dua kıldı Usama dediler. Usama közü de yaş, kalbi mahzunlik bilen hücreni terk kıldı. Resulümüz aleyhissalatü vesselam ve Ayşe anamızın özleri kaldı. Ahirgi nefesler, ahirgi yürek vuruşlar. Ayşe anamız mahkam bag'riga bosib turar ekan dunyoda eng buyuk bir ishni qilyotdilar. Dunyodagi eng suyukli habibini ko'ksi ustida mahkam ushlab xayrlashyotdilar. Rasulimiz alayhissalotu vasallam o'xtin o'xtin nafas oldilar va birdan bal rafiqul a'la bal rafiqul a'la deb qo'yardilar. Balki Rasulimiz alayhissalotu vasallam rafiqul a'loga deyardilar. Va shu holatda qo'llarini yuqoriga ko'tarar, La ilahe illallah diyar ve Ayşe anamızın bağrılarına mahkem yapışardılar. Ayşe anamıza aytadılar ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de peşanelerden üşlep mahkem bağrımı basıp turdum. Şu payet uzat ahirgi nefeslerini aldı da başları bilen şundak köksümge egilip kaldı. Nefesleri tohtadı, yürekleri tohtadı.
"Man nima qilishni bilmay qoldim," dedilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam vafot etdilar. Asta boshlarini yerga qo'ydim. U zotning og'izlaridan muborak so'laklari meni tanamga ham tekkan ekan. U zotdan chiqayotgan muattar hid shunda oyot kizdim dedilar. Ayol ekanman, o'zimni boshqara olmay qoldim. Zero musibat yetganda o'zingizlarni qo'lga olinglar deb o'rgatgan bo'lsalar ham yuzimni shapatalashimga to'g'ri keldi. Yuzlarimga urib yig'ladim. Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, ketdingizmi? Vafot qildingizmi deb yig'ladim. U zotning yig'laganlarini eshitib tashqarda poylab turgan sahobalar qo'rqib ketdilar. Birdan Madina masjidida to'lib turgan sahobalarni hammalari bildiki, Oyisha onamiz yig'laganlaridan ular dunyodagi eng og'ir musibatga uchrabdilar. Birdan ovoz chiqib ketdi. Azizlar, Madina yig'iga to'ldi. Madina qorong'u zulmatga botib ketdi. Bir paytlar Rasulimiz alayhissalotu vasallamdan judo bo'lganda oddiygina bir yog'ochdan bo'lgan minbar yig'lagan bo'lsa, endi insonlar qanday yig'lamasin? Odamlar yig'ladilar. Osmon zulmat ichida. Anas radhiyallohu anhu aytadilarki, Rasulimiz alayhissalom Madinaga kelganda insonlarni xursand bo'lganidaqa xursandchiligini ko'rmagan bo'lsam, olamdan o'tganlaridagi qayg'usini ham boshqa ko'rmaganman dedilar. Eng qayg'uli kun shu kun bo'lgan. Butun odamlar o'zini yo'qotdi. Bir-birlariga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafot etibdilar degan gapni eshitishi bilan odamlar nima qilarini bilmay qoldilar. Ba'zilar o'tirib qolgan, ba'zilar gapira olmay qolgan, ba'zilarining yig'ilari ovozdan chiqmay qolgan, nima qilarini bilmay qoldilar. Hatto eng quvvatli bo'lgan, eng shijoatli bo'lgan Hazrat Umar radhiyallohu anhu ga bittasi kelib, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam olamdan o'tibdilar deyishi bilan qo'lidagi qilichlarni xinidan chiqardida, kim shunday desa qo'lini chopaman, kim shunday desa oyog'ini chopaman. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'lmaydilar. U zot xuddi Musa alayhissalom ketib qavmiga 40 kundan keyin qaytib kelgandek keladilar. U zot o'lmaydilar deb baqirardi. Sahobalar o'zini yo'qotgan, hamma qayg'u alam ichida qoldi. Faqatgina Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu gina o'zlarini ushladilar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni yaxshi bo'lib qoldi deb umid qilib uylariga ketuvdilar. Xabar kelgandan keyin chopib keldilar. Kirsalar Oyisha onamiz o'tiribdilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam yotibdilar. Ustilariga choyshab yopib qo'yibdi. Bir paytlar Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu kirganda shu yerda "Ey Abu Bakr" deb kutib olgan, tabassumla gaplashgan, kelganlarda suhbat qilgan zot ustilarda choyshab yopiliq turibdi. Abu Bakr Siddiq basur oldilariga keldi. Yuzlarini shunda ochdi. Peshonalaridan o'pdi. Yuzlaridan o'pib turib, yig'lab turib aytdilarki, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, anta tibta hayyan va mayyitan" dedilar. "Ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, siz hayotligingizda ham shunday go'zal edingiz, mayitligingiz ham go'zal" dedilar. Peshonalaridan o'pdilar. Yuzlaridan o'pdilar, soqollarini siladilar, vidolashdilar, ko'zlaridan yosh oqizib, o'pib-o'pib yana ustiga choyshabini yopib qo'ydilar. Tashqariga chiqdilar. Umar radhiyallohu anhu to'xtamasdan yana baqirardi. Oldilariga keldilarda, "To'xtang ey Umar, baqirming" dedilar. Baqirdilar, "Kim Rasulloni o'ldi desa chopaman" deb turibdilar. Birdan Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu odamlarni chaqirdilar. "Ey odamlar, ya Yuhannas bu yoqqa kelinglar" dedi. Hamma keldi. Agar Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu shunda jasorat ko'rsatmaganlarda, shunda o'zlarini ushlamaganlarda ummat holi nima bo'lardi-kin bilmaymiz. Ularga qarab aytdilarki, "Ey odamlar, kim Muhammad sallallohu alayhi va sallamga ibodat qilayotgan bo'lsa, u zot olamdan o'tdilar. Ammo kim Allohga ibodat qilayotgan bo'lsa, u Alloh hamisha tirikdir" dedi. Mana bu gapdan keyin odamlar o'ziga keldi. Qur'on oyatlaridan Rasulimiz alayhissalotu vasallam va butun bashariyatni olamdan o'tishligi haqidagi xabarlardagi oyatlarni o'qib, Hazrat Umar radhiyallohu anhu da tishlantirdilar. Hazrat Umar radhiyallohu anhu shu gaplardan keyin qo'lidagi qilichini yerga tashladi. Yerga o'tirib, oyog'ini boshqara olmay o'tirib qoldi. Voz tortib yig'lab yubordi. Hamma yig'ladi. Qanday ham yig'lamasin azizlar, axir Rasululloh sallallohu alayhi vasallam olamdan o'tdilar. So'ng Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu va barcha sahobalar, eng mashhurlari, kattalari Rasulimiz alayhissalotu vasallamning hujralariga kirdilar. O'zlarida yosh, qalblar mahsullik bilan kirdilar.
boshlari qotib qoldilar. Nima qilamiz? Qanday yuvamiz? Qanday kafanlaymiz? Axir Rasululloh bu haqida bizga aytmaganlar, aytilmagan narsa haqida ilmimiz yo'q. Nima qilamiz deb turdilar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu aytdilarki, "Men eshitganman, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar, qaysi payg'ambarni joni qayerda olinsa, shu yerga dafn qilinadi. Mana shu joyga dafn qilamiz" dedilar. "Ammo yuvishlikchi, qanday g'usl qildiramiz? Nihoyat Rasululloh sallamni kiyimlarini yechamizmi?" dedilar. "Nima qilamiz?" Hammalari o'tirib o'ylanib turdi. İbn Kasirni Al-Hidaya va Al-Bidaya kitobida berishcha ularni bunday mayin bir uyqu olib qoldida. Shunda uxlab qolishdi. Birdan ovoz keldi. Rasulimiz alayhisolatu vasallamni kiyimlarini yechmasdan g'usl qildirilsin degan ovoz keldi. O'zlariga keldilarda bu Alloh haqq azza va jallaning amri ekanligini bilib hammalari yig'ladilar. Rasulimiz alayhisolatu vasallamni kiyimlarini yechmasdan g'usl qiladigan bo'ldilar. Amakilari Abbos radhiyallohu anhu İki oğulları bilen Resulümüzün mübarek cesetlerini kurtarıp yağdan bir hakka almıştırıp durdular. O şu halette Hazreti Ali radıyallahu anh'ı yuvup durdular. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'ın şükran degen kulları ve Usama ikeleleri su kuyup durdular. Hazreti Ali ise kulları bilen yuvdular. Yuvar iken Hazreti Ali yığılıp durup ettiler ki, "Tirilikde ham muattar edingiz, mayetingiz ham muattar, ham mayoda muattar hidler tutup gitti." Bu Resulümüz aleyhissalatü vesselam'ın cennet hidleri idi. Yuvup kafanlaşkenlerden keyin hamma kirib birin ketin cenaze okudu. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'a cemaat bo'lib cenaze okulmagan, 10-10'dan kirib har birleri yolg'iz cenaze okup çıkıp ketkenler. Ta ki hammalari cenazeler okudular. Mana şu holat davom etdi. Rasulimiz alayhissalatu vasallam 11-ci hijriy sananing 12-ci Rabiul avval kuni dushanba kuni olamdan o'tdilar. Chorshanbaga o'tar kunida. Ba'zi rivoyatlarda esa chorshanba kuni o'sha tunga o'tar kechasida dafn qilingan dedilar. Endi yana bir masala turildi. Qabrlarni qanday qilamiz? Axir bu zot makkalik, makkaliklar yorma qabr qiladi, madinaliklar lahatli qiladi. Ular aytdilarki, tashqaridan ikkita go'rkovni chaqiramiz. Biri yorma qiladigan, biri lahat qiladigan. Qaysinisi birinchi kelsa, shunikini amal qilamiz dedilar. Lahat qiluvchi go'rkov birinchi bo'lib yetib keldi. Va payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam uchun qabr kavlandi. Qandagam og'ir ish edi azizlar bu. Rasululloh uchun qabr kavlanish. Kavladilar. Nachora janozadan keyin uni shu lahatga qo'ydilar. Ustiga g'ishlarni urib, tuproq tashladilar. Bu xonada o'tirgan Oyisha onamiz aytadilarki, biz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning dafn qilinganini bel kuraklar ovozidan, tuproqlar shirillaganidan eshitganmiz dedi. Fatima onamiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni qanday qilib ustiga tuproq tashlayapsizlar deb yig'lardilar. Mana shu holatda dafn qilindilar, tuproqlarni tortib bo'ldilar, hamma sahobalar yig'ladilar. U payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam butun ummatlarini tashlab shu kuni ketdilar. Muhtaram azizlar, Rasulimiz aleyhissalatu vesselamning hayotlarini qisman o'rgandik. Kamchiliklarimiz bo'lsa Allohning o'zi kechirsin. Tasadduq ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Sizning hayotingizni gapirishlikda kamchilikka yo'l qo'ygan bo'lsam, mani uzrimni qabul qiling. Shafoatingizga loyiq qiling. Zero sizning oyog'ingiz ostidagi tuproq bo'lishlikka roziman, lekin nachora o'rganmoq maqsadida gapirdik. Kamchiliklarimiz bo'lsa Allohni af qilishini so'raymiz. Va sizdan uzr so'raymiz. Ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam. Bu dunyoda Havzi Kavsar bo'yida ummatlaringizni kutib turganda, uzoq o'lkada yashagan, O'zbekiston diyorida 14 asr keyin dunyoga kelgan va sizni sevgan, 14 asrdan keyin bo'lsa ham sizni vafotingizga yig'lagan biz ummatingizni ham shafoatingizga olishingizni umid qilib qolamiz. Ushbu mavizani eshitgan va sizga salavat va salom aytganlarni Allohdan so'rab qolamiz. Robbim, hammalarimizni Rasulimiz alayhi salomning muborak ravzalarida turib, u zotga assalomu alayka ya Rasululloh deyishlik baxtini nasib qilsin. Assalatu va salomu ala rasulina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in.